Mana avtomobil глушители. Nexia 1 2 ga. Xo'sh, mana shu ko'rinishi ham zo'r. Boshqacha ko'rinishlarni ham ko'rsatib berganman. Xo'sh, mana ikkita trubani bir ulash uchun birinchi ikki chetini farq qilmasda trubani aylantirib aylantirib сварка qilib olish kerak. To'liq сварка bo'ladi keyin. Mana. Keyin mana ikkita kirishgan ikki yoq tomonni сварка qilasiz. Mana shu yerda. Tamom. Shu bitgandan keyin mana глушитель hozir boshqa bir mototsiklchanikini ko'rsatib beraman hozir. Shu trubani ustiga mana нержавейка сетка qoplab olsangiz, ichiga qo'yadigan vata, steklovata uchib ketmaydi. Zo'r ovozchasi ham chiroyli chiqadi. Keyin yopasiz vata qo'yib. Mana краска 36 markasi. Матовый deydi, mana shu issiqqa kuymaydi. Баллончик краска ham 2 yil, 3 yil ishlab beradi. Mana tayyor глушитель. Xo'sh, подписка qilib qo'ying. Mehnatimiz foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib, kommentariy ham yozib qo'ying. Bundan zo'r videolarni ko'rsatib beramiz hali.